Yigit topdim. Nima shuncha rasxod qildim senga. Mehr ber. Alo. Aka. Ha. Men neta paytda keldimmi? Yo'q. Nima demoqchi eding? Alo, mashina haydash o'rgating dedim. O'rgataman, o'rgataman. Yo'q, shart emas. Yur. Aka. Yo'q. Yur. Deyman. Aka, haydagim kelmayapti-da. Hayda! E, e. Ah. Aka, umuman haydagim kelmayapti, haydamay qo'ya qolay. Yo'q, haydaysan. Haydaysan. Ya bu. E? Aka, mashina haydash sog'lig'imga necha ta'sir qilyapti. Haydamay qo'ya qolay. Haydaysan. O'rganasan. Hayda! O'ngga ol, o'ngga ol, o'ngga ol. Sal o'ngga ol. Olyapman-ku. To'xta. Endi поворотчик ni yoqib o'ngga buril. To'g'ri-chi. Qaydaydi aka? Bemor hamma gapinglarni eshitadi. Faqat urintirib qo'ymaydi. Bo'ldi, bo'ldi. O'g'lim, yaxshimisan? Uka, tuzalib ketsang mashina haydashni boshqatdan o'rgataman. Urintirib qo'ydimmi deymanda. А ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да.